O'zbekistonda istalgan joyda turib onlayn biznes qilishni xohlaysizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. Assalomu alaykum, do'stlar. Meni ismim Olimjon, Andijon viloyati Qorasuv shahridanman. Qorasuv shahridan turib butun O'zbekiston bo'ylab onlayn savdo qilib kelmoqdaman. Buni siri Uzum Market va marketplace'larda. Marketplace'larga mahsulotni joylaysiz, xaridorlarni o'zi topadi. Eng zo'r tomoni, hech qanday qiyinchilik joyi yo'q. Rasmga olasiz, mahsulotingizni omborga olib borib berasiz. Qolgan hamma yo'g'ini Uzum Market, marketplace'lar o'zlari hal qiladi. Logistika, to'lov tizimlarini o'zlari hal qiladi. Istalgan joydan turib O'zbekiston bo'ylab savdo qilish endi orzu emas, haqiqatga aylandi. Agar siz ham noldan onlayn biznes o'rganmoqchi bo'lsangiz, Uzum Market va marketplace'lar aynan siz uchun to'g'ri tanlov bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, layk bosib, подписка bo'lib qo'ying. Bundan ham qiziq ma'lumotlar hali oldinda.